Endi bu tomondan keling. Mana assalomu alaykum. Mana bugungi qilayotgan ishlarimiz mana shunday qilib tozalab o'tlarini olinyapti. Mana ipchalarini, o'tlarini, yonlarini, debaklarini olyapmiz. Xudoga shukr, qulupnoylarda avji yaxshi. Mana bugungi chizlomiz 1-oktyabr. Mana bitta ikkita gullagan. Mana bitta ikkita gullagan. Avjilari yaxshi, hamma nimalari yaxshi. Shu iplarni olib tashlayapmiz. Gullaganlari, gullari bor, Xudoga shukr. Mana bundan baqlari hammasi qulupnoylarda avjilari zo'r. Shu bitta savet. Beringlar, shu qanday qilib shuni yana parvarishini davom ettirsam. Shunga nima savet berasizlar? Vitamin berdim. Ne? Общий площадь ko'rinishi mana. Ikki ming dona ko'chat ekkanman. Savet beringlar, nima qilay yana?